Allo, assalomu alaykum. Ha, Sam Solar Energy kompaniyasi. Albatta, endilikda siz Energy Market ilovasi orqali gibrid quyosh panellarini ham xarid qilishingiz mumkin. Ko'plab mijozlarimizning talab va istaklarini inobatga olgan holda endilikda Sam Solar Energy kompaniyasidan Energy Market ilovasi orqali gibrid, ya'ni akkumulyatorli quyosh panellarini ham xarid qilishingiz mumkin. Asl narxi 42 million so'm bo'lgan 6 kilovatli litiy akkumulyatorli quyosh stansiyasini hozirda Energy Market ilovasi orqali 34 million 500 ming so'mga yetkazib berish va o'rnatish xizmati bilan birga xarid qiling. Shu paytgacha ishlatib kelinayotgan gelli akkumulyatorlar o'rniga endilikda bu stansiya elektrokarlar uchun ishlatiladigan yuqori sifatli litiy akkumulyatorlari va longi panellari bilan birga o'rnatib beriladi. Gelli akkumulyatorlar o'rniga litiy uzoq xizmat muddati, yuqori samaradorlik va elektr uzilish paytida ishonchli energiya manbai bo'lishi bilan ajralib turadi. Mahsulotlar to'g'ridan-to'g'ri Xitoy ishlab chiqaruvchilaridan birinchi qo'l sifatida olib kelinadi. Shu bois sizga bozordagi eng maqbul narxda va sifat kafolati bilan birga yetkazamiz. Buyurtma berish oson. Energy Market ilovasini yuklab oling, mahsulotni tanlang va bizga ariza qoldiring. Biz sizga tez, ishonchli va professional tarzda xizmat ko'rsatamiz. Batafsil ma'lumot olish uchun bizning call markazimizga, ya'ni 78 kodi bilan 333 60 70 raqamlariga qo'ng'iroq qiling.